Assalomu alaykum Oshna TV kanalining aziz muxlislari. Bu galgi videoyimda sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hoji onalarim, opa singillarim, do'stlarim. Videoyimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying va kommentda o'z fikringizni qoldiring. Ha, aytgancha videoni do'stlarga ulashishni esdan chiqarmang. Sog' omon bo'ling. Alloh. Inshaalloh. Xush kelibsizlar. Qadamingizlarga hasanotlar bo'lsin. Mana bizani o'ylagan shu Baxtiyorakaga ham katta rahmat, jamoalari bilan ilohim hamma boshlagan ishlari, keyingi ishlariga omad muvaffaqiyat tilab qolaman. Mana shundoq sizlardek insonlar, muxlislarimiz, sahiy boylarimiz, muruvvatli insonlarimiz ko'paysin. Doim bir-birimizga kerak bo'lib yuraylik. Bir chunki bu 5 kunlik dunyo ekan. Bir pasta mana o'tib ketyapti. Yoshimiz ham qarang, ulug' bo'lib qoldi bir pasta. Mana men payg'ambar yoshidaman. Kechagina qandoq yosh qiz edim, ko'rdingiz? Shuning uchun hammani umri uzoq bo'lsin, tani joni sog' bo'lsin. Allohim dardini beribdi, shifosini o'zi bersin. Doktorlarimizga ham, vrachlarimizga ham hammasiga katta rahmat, muxlislarimga rahmat deyman. Chunki men kasallimni bekitmadim. Ko'pchilik duo qilsa, albatta muxlislarning duosi o'tadi. Ko'pchilikning duosi ijobat bo'ladi. Mana ijobat bo'lgani, Xudoga shukr, didorlashib ko'ribman, turibman, Xudoga shukr. Hammalar sog' omon bo'linglar. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurt boshimizi tanjonlari sog' bo'lsin. Butun rahbarlarimiz, bizni davlatimizni, bizni o'ylayotgan barcha rahbarlarimizga rahmat deyman. Biz ham bir-birimizni asrab avaylaylik. Shukrona keltiraylik har bir kunimizga. Har bir kun qanchalik muqaddas, har bir kun qanchalik shirin ekanligini unutmaylik. Arzimagan narsalarga xafa bo'lmaylik. Doim bir-birimizni shunaqa qalqon bo'lib, bir-birimizga tirgak bo'lib, bir-birimizni asrab avaylab yuraylik. Hammalarni yaxshi ko'raman. Sog' omon bo'linglar. Biz nima kim unaqa qilib chiqaribdi, hayronman. Hozir Zafar yubordi, jinni bo'lib, man terlab aniq bo'lib qoldim, jinni bo'lib qoldim hozir. Sirra telefon qo'yman sizga. Alisherga qildim, Alisherga qilsam yo'q, soppa sog'da kecha Buxoroga borib keldik. Ha, soppa sog'man, Xudoga shukr, mana ishda ushbu ko'yla o'tkazdim. Keyin kecha o'zi banachaga kelib, kafelitra olib, bugun hozir kiyimni olyapman. Xudoga shukr. Rasmingizni aniq qilib qo'yishdi-da, iflosani qarang. Uni ishi kerak edi, yo'q. Shu qilishyaptim, o'zasi biznes qilishyaptim, kim biladi endi. Bir bola support bo'ldi. Umringiz ulug' bo'lsin, sizlardan shu yer. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hoji onalarim, opa singillarim, do'stlarim, muxlislarim, kollektivim, hammalarga boshim shundoq egilib salom beraman. Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Sizlarni chiroyli duoyinglar bilan, niyatinglar bilan menga bo'lgan shunchalik azgina mehnatimni hurmat qilib, menga bo'lgan e'tiboringlar uchun katta rahmat. Xudoga shukr. Kimdir hazillashib chiqaribdi-da endi Saidaxon vafot etdi deb, yo'q, yomonga o'lim yo'q, hali tirikman, Xudoga shukr, hammalarni yaxshi ko'raman. Sizlar duo qilib turibsizlar-ku, qanaqa qilib sizlarni duoyinglar bilan tuzalmayman men, avval Xudo. Alloh o'zi dardini bergan, shifosini beryapti. Sizlarni duolar hammasi ijobat bo'lyapti. Shuning uchun hali Xudo xolisa to'ylarda xizmat qilaman, teatrimda xizmat qilaman. Xalqimga sahnadan turib, ekranlar orqali xizmat qilib, yaxshi-yaxshi rollar kutyapti meni, Xudo xolisa. Shuning uchun ishonmanglar, hammanglar menga o'zinglar aytinglar-ku, kuch to'plagin, san temir xotinsan, san qaynanasan, san yurtimizni qaynanasi, onasisan, tuzalishing kerak dedilar. Tuzalaman. Xudo xolisa, mana yuribman, inshaalloh yaxshiman. Hammanglar sog'-omon bo'linglar. Bir-biringlarga aytinglar, Saida Rametova hali tirik deb, mana men o'sha ablaslarda yotibman. Hozir mana ximiyalarni ikkinchisini oldim. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Alloh yo'lida yaxshi ko'raman. Sog'-omon bo'linglar. Yaxshi kuninglarda xizmatda bo'ling. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muqaddas hadis shariflarini esga oldim. Hayot davomida er-xotin
bir-biriga qarashib yashasa, tushunib, avaylab, ardoqlab, sadoqat bilan hamma narsada bir-biriga yordam berib, ko'maklashib qarashib yashasa, Alloh ularga rahmat ko'zi bilan qarar ekan. Kaftlarini kaftlariga qo'ysalar, gunohlari barmoqlarini orasidan dum-dum to'kilar ekan. Qarang, hayotda o'zida bu o'tkinchi hayotda o'zida gunohlardan farq ko'rishimiz uchun Alloh juda ko'p imkoniyat eshiklarini berib qo'yadi-da yo'limizga. Lekin shuni ham rad qilamiz. Shu narsani eslatib yashashimiz uchun o'zi yo'l yo'riq ko'rsatib qo'yildi. Muqaddas Qur'oni Karim tushgan. Qo'qonda To'ra buva degan otaxon bor ekan. Yoshlari 90 dan oshgan ekan, shu odamni duosini olib beraylik sizga deb oborishdi. Haligi odamni samimiyatiga yaxshi ko'rib qoldim. Avval siz ko'zlangansiz, ozgina dam solib qo'ysin degani uchun ham haligi ixlos qilmadim-da, yo'q, dam soldirgani bormayman dedim. Lekin borganimdan keyin dam solishidan ko'ra duosi menga juda yoqib qoldi. Qo'pol qilib aytganda, haligi otaxonniga bo'lgan muhabbatim o'ta oshib ketdi. Duo qilyaptilar. Ya Rabbi, ya Karim, ya Hannan, ya Mannan, ismlaringdan o'rgilay seni. Buyugim mana. Men seni qulingman. Duo qilyapman senga. Mana odamlarni qaragin. Yoshi ulug' shu odamning duosi o'tadi deb umid bilan kelibdi-da. Shularning duosini qabul qilgin. Allohim meni uyaltirib qo'ymagin, deyapti. Haligi odamning qulligiga muhabbatim oshdi. Mana shu o'shanchun ham odamdan duo olgani kelishsa kerak, deyapman-da. Xuddi Allohni ko'rib turgandek, u kishini duo qilayotganida siz Allohni his qilyapsiz. Nima qilyapsiz? Mana odamlar meni yoshi ulug' senga yaqin bo'lib qolgan deb duosi o'tadi deb kelibdi-da. Meni uyaltirib qo'ymagin, shularni tilaklarini bergin. O'zing karim zotsan, o'zing razzoqsan. Salovatni ham shunaqa aytyapti. Men dedi, o'tirib, oxirat kunida shafoatchim bo'lgan, go'zallarni eng go'zali bo'lgan, chiroylilarni eng chiroyligi, olimlarni olimi bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ko'p salomlar bo'lsin, deyapti. Ya'ni muhabbatini izhor qilyapti. Mana shu otaxondan yana bitta narsa, nutq qilayotgan odam, mana biz hali do'q qilish haqida gapirdik, qattiq gapirish haqida gapirdik. Hech qaysi odam do'q qilgan odamni yaxshi ko'rmaydi. Sizlar bilan shu vaqt oralig'i ichida kamina valyor bo'ldi. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Albatta o'zingizni asrang.